Алло, Амма. Ha, Dildora? Bir soatdan beri kutturumma. Kegen yok. Bolde men ketaman. Shuncha kutting, yana biroz kutgin. Hozir kelib qoladi. Yarim soat oldin ham shunday degandingiz. Toqatim toq bo'ldi, Amma. O'zi men uni kutturishim kerak edi. Qiz bolani kutturyaptimi? Demak, yaxshi yigit emas ekan. Ushlanib qolgandir. Biroz chidagin, asalim. Ana-ana, orqaga qaragin. Kelishgan bir yigit senga tomonga ko'tarib kelyapti. Bo'pti, Amma, o'zim telefon qo'raman. Bariza. Men sizga aytsam, Amma, o'sha maqtagan yigitingiz g'irt lappashim bo'l ekan. Voy voy. Qiz bolani ham shuncha kutiradimi? Dildora, tilingni tiy. Sharmanda bo'lasan. Boring. Qara, u keldi. Shundoqqina orqangda turibdi. Yaxshimisiz, Dildoraxon? Men ismim Shoker. Kutirib qo'ymadimmi? Bugun sizga Istiqlol san'at saroyini oldi yotgan ekan. Odamlarga ham hayronsiz. Gulni ham yerga tashlaydimi? Shartni oldimda sizga olib kelib berdim. Senga? Shu kerakmi senga? Oh, necha marta senga aytdim, dallol turma, yig'ishda dallolchilikni deb. Kafil turgan, kafasiz ketadi degan gaplar bor. Dadasi keyin ham iltimos qiluvdilar. Undan keyin akam xafa bo'lib qoladilar. Endi akang xursand bo'ladimi? Hay, baqirmang. Endi akang xursand bo'ladimi? Voy, endi dadasi shunaqa bo'lib qoldi-da. Bor, kir tushuntir. Xo'p. Yemagan somsaga pul to'la. Voy! Somsa deganizga somsa yegim keldi dadasi. Nima? Hop. Ko'p kulma. Dadasi? Ha, nima deysan? Bu o'g'lingizni nima qilsa bo'ladi? Hech narsa qilib bo'lmaydi. Bu so'ldim soqtang dunyodan shunaqa o'tadi endi. Kitob, institut, kompyuter. Buni qara, tomi ham ketib qolgan o'zi. Ye, nafasingizni issiq qiling. Nimaga tomi ketadi? Nimaga tomi ketmas ekan? Voy. Yaxshi bola bo'lsa, ha? U bu narsani tushunadigan paxim parosati bo'lsa, yerda yotgan gulni ko'tarib boradimi uchrashuvga qiz bolani oldiga? To'g'ri aytasiz, dadasi. Qiz bechora nima ahvolga tushdi ekan? Endi.
Vay mayli, onu qo'ying dadasi. Mana. Qizni restoranga olib borgin desam, ana u. Hadra maydonidagi milliy taomlarga olib kirdi. Toba. Uni qo'yver. A undan oldingi oy uchrashuvga chiqqanda cho'nchagiga 1-2 so'm pul sop qo'ydim. O'g'lim, kelin bolani shahar aylantirgin desam, ertalabdan kechgacha tramvayda olib yurgan ekan. Hay bolama. Bolama. Aslida onasi. O'g'lingda hech qanaqa ayib yo'q. Hamma ayib senda va menda. Nimaga endi siz bilan menda bo'lar ekan ayib? Shunaqasiga. Bolani faqat ilm, kitob, institut, kompyuterga o'rgatdik. Bola bu bunda bir ko'cha changitgani yo'q. Siz uchun ko'cha changitish kerakmi? To'g'ri. Ilm olish kerak, kitob ham o'qish kerak. Lekin bolani bolaligini olib qo'ymaslik kerak. Bo'lmasa nima qilamiz? Xalq ijodiyotiga murojaat qilamiz. Xalq ijodiyoti? Dono xalqimizdan o'tib qayerga ham borardik. Sizni ham shu adabiyotchiligingiz qolmadi-da. Hey, mundo, tushuntirib ro, gapiring. Odamni xunob qilmasdan. Baqiga. O'g'lingga uddaboron. Ushigan joyini uzoladigan ko'chara kerak. Dildora. Dildora qizim, och qolgin endi, a? Och qizim. Jon qizim, o'zim o'rgilib ketdi. Bilaman, yaxshi ish bo'lmapti. Och qolgin. Ochmadimi kelin? Yo'q. Dildora. Iltimos endi, och qolgin. Bilaman, yaxshi ish bo'lmadi. Qayerdan biz bilibmiz? U bola uchrashuvga yerda yotgan gulni ko'tarib kelishini. Mayli endi. Kenney, namuncha shu bolaga yopishib oldinglar. O'zi ham sal g'alatiroq bolamikan. Kulishlari ham g'alati, turishlari ham g'alati. Qayerdan topdinglar? Men emas. Akayiz topdilar. Akayiz. Do'stlari bilan quda bo'lishni va'dalashganmish. Qizim bir buyummidiki va'dalashadigan. Yana o'zim o'qitganman, o'qimish yigit deb turib olganlar. Tobo. Keling aka. Hali ham ochmadimi? Ochmadi. Qaysarligi xuddi o'zingiz. Narotir. Marhamat. Ona qizim, bu menman. Ikki og'iz gapim bor edi. O'rganlaring. Qizim. Voy savli. Ayyorligi ham akam o'zi. Quti o'tirgan qachon dadam kelsa eshik ochiladi deb. Balo bu qizingiz, balo kennaya. Yo. Akayiz balo, akayiz. Shu xola jonlarining nima ishlari bor ekan? Alo, labbay. Assalomu alaykum xolajon, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Ha, o'zingizlar yaxshimisizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Ha, rahmat. Uydagilar yaxshimi? O'zingizlar yaxshimisizlar? Rahmat. Kelin, Qahorjon uydami? Ha, uydagilar uxlayotibdi. Ha, uyg'onsa menga qo'ng'iroq qilsin, zarilishim bor edi. Xolajon, keling o'tiradigan bo'ling. Xo'p, mayli, sog' bo'linglar. Nima dedi? Uxlayapti emish, uyg'onsa qo'ng'iroq qiladi. Shu jiyaningga xotin lotereyada chiqqanda o'zi ham. Qachon qarasa uxlab dam olgani dam olgan. Choyxonada o'tiradimi, restoranga ketib qoladimi? Xotinni yaxshi deb mana shuni aytsa kerakdir-da, xotin. To'g'ri aytasiz, dadasi. Jon. Ho, dadasi. Katta xolis telefon qildilar. Aha. Uyg'onganingizda qaytarib qilar ekansiz. Voy. Uyg'onsa?
Men ularga sizni uxlayaptilar dedim. A, yaxshi qilsizlar, quyoncham. Hozir bo'lmasa shunda kirlarimni yuvali, keyin qo'ng'iroq qilaman. Katta xolamga, xo'p? Voy. Unday idishlarni kim yuvadi? Voy, xafa qilyapsiz, quyoncham. Idish tovalarni allaqachon yuvib qo'yganman. Uyi pilis o'sqisam bo'ldi. Voy, o'zim arslonni. Shuning uchun sizni tanlaganman-da. Assalomu alaykum xola. Va alaykum assalom Qahorjon. Shokat chiqdimi? Yo'q, chiqmadi. Mana bir soatdan beri turibman institutdagida. Qoqqan qoziqqa o'xshab. Ha, jiyaningni bilasan-ku, bolam. Doim imillab yuradi. Faqat sendan iltimos ketib qolmagan, xo'pmi? Xo'p. Ha, sen yordam bermasang, bu jiyaning bu dunyodan so'qib osh bo'lib o'tib ketadi. Bitta. O'g'lim. Meni ham o'zimga yarasha orzu-havaslarim bor. Iltimos, sen ketib qolmagan, xo'pmi? Jonjon. Xo'p, xola, gaplashmasa hech qayerga ketmayman. Xo'p, baraka topki, iloji. Xo'p. Bir kam endi mana shu lattaga kuyov jo'ri bo'lishim qoluvdi. Assalomu alaykum, pochcha. Assalomu alaykum, Qahor. Yaxshimisan? Rahmat. Mana maza qilib o'g'lingizni kutib turibman. Haliga onasini kutgan qo'zichodek. Hali ham chiqmadimi? Yo'q. Voy, senga bir narsani aytib qo'yay. Agar eshigin tegida turgan bo'lsang-chi, aniq ertalabgacha turasan. Yo'q-e. Hali beri chiqmaydi u baribir. Nima qildingiz? Insiga kirib o'zing topib chiq uni. Qaysi xonada? Nima qilyapti? Qayerda o'tiribdi? Choyxona bo'lsa ekan, eshigini shart ochib bu yoqqa olib chiqsam. A bu kap-katta institut bo'lsa, menimcha topa olmasam kerak, pochcha. Ey, Qahor, sen ichkariga kirib, Shokir Tolipov degan hamma taniydi. Qaysi xonada ekanini ko'rsatib berishadi. Otti qashqasidek bo'lib qolgan u yerda. Xo'p. Hozir harakat qilaman. Gaplashganingdan keyin natijasini albatta ayt. Kutaman. Aytaman. Qahor, senga og'ir va mashaqqatli ishingda ulkan zafarlar tilab qolaman. Oy borib, omon qaytdimadingiz deb pochcha. Ehtiyot bo'l. Xo'p. Menda xafamisan? Yo'q. Yolg'on gapirma. Sezib turibman-ku, menda arazlab qolgansan. Ishini ochdisam ochmading. Ertalab choyga chaqirsam chiqmading. Har kuni 200imdan o'pib ketadigan qiz mana hozir yuzimga ham qaramay ketyapsan. Unaqa emas, oyjon. Qanaqa? To'xta. Bu yoqqa kel. Qani o'tir. Uflama menga. Qizim, agar sen turmushga chiqishni xohlamasang-chi, seni hech kim majburlab erga bermaydi. Buni men ham xohlamayman, dadang ham xohlamaydilar. Seni baxtli bo'lishingni xohlaymiz juda ham. Rostam, oyjon. Rahmat. Sizni yaxshi ko'raman, oyjon. Bilardim tushunishingizni. Yekiga o'sha yigit bilan yana bir marta uchrashish sharti bilan. Yana mi? Dadang shunaqa deb aytdilar. Oxir dadam aytdilar-ku. Qizim xohlasang chiqasan, xohlamasang chiqma.
o'zingni ko'nglingga qara deb aytilar ko'yi. Dadalar o'zi shunaqa. Qizlariga o'zlarini yaxshi ko'rsatib, asosiy kerakli gaplarni onalar orqali aytirishadi. Keyin kim yomon, ona yomon bo'lib qolaveradi. Yakshanba kuni uchrashuvga chiqasan. Oyi, o'ylama. Yoqsa yoqdi deysa, yoqmasa yoqmadi deysa, nima bo'pti? Kelishdim. Hop. Qanaqa odamsan o'zi, a? A? Hozir meni sotib oldingsan. Voy, nima qilishim kerak edi? Nima qilishim kerak edi? O'zingiz qizingizga boshqacha gapirasiz. Menga bo'lsa, bunday qilasiz, bunday qiling, bunday deng deysiz. A, maqsadingiz nima o'zi? Qizimga meni yomon ko'rsatishmi? Qanaqa qalchasan, a? Qalchamasman. Qizimga seni yomon ko'rsatib menga nima foyda? Biroq, bir ikkisini berarmidi menga? A qiz bola onasi bilan yotiqchasiga sekin gaplashadi deb o'ylagandim. Sen nima qilding? Ochiqchasiga meni sotvording. Unda qizingiz bilan o'zingiz gaplashing. Meni tinch qo'yinglar. Buyoqqa. Har doim shunaqa. Kim aybdor, aybdor. Ota bola kelishib olishadi o'zlari g'alati odamlar bilan. Familiyasi nima edi? Pirmatov. Aha. A, Pirmatov. Sizni kelatga chaqirishyapti. Rixsil akami? Ha, Rixsil aka. Nima edi? Rixsil aka. A, Rixsil aka. Borar ekansiz. Nega? Bilmasam, lekin afsoy buzuq, juda yomon. Darsda qochmaganmidingiz? Yo'q. O'z vaqtida kelganmisiz? O'qiganmisiz? O'qiganman. Voy, uni nimaga chaqirishyapti? Men ham hayronman. Borar ekansiz. Qasillashmayapsizmi? Boring, boring, boring. Aha, xo'p. Almusoqdan qolgan kitob senga nima kerak? Qahhor aka, qachon keldingiz? Hozir keldim. Tashqariga chiqaylik, senda gap bor. Tur, ketdik. Yaxshi, kutubxonadan chiqay, keyin gaplashamiz, xo'p. Nima? Chiqay, keyin gaplashamiz. Tush. Kechirasiz. Bir daqiqa. Qachon chiqmoqchisiz? Ertagami yo endigami? Bugun, 2 soatlardan keyin. Yo hozir men bilan chiqasan tashqariga, yo chiqishingga majbur qilaman. Tushundingmi? Bu kitobni bo'shashini bir oy kutdim. Agar hozir topshirsam, yana bir oy kutishimga to'g'ri keladi. Tushundingizmi? Chiqmaysanmi? Hozir chiqmayman. Yaxshi. Unda o'zingdan ko'r. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aha. Gapiring. Hali-ki,
Gap shundaki, men indamasdan chiqib ketaverardim. Lekin bilsangiz, men kitobni sevadigan odamman. Tushunmadim. O'g'ini ko'zoynakli bolaga qanaqa kitob beruvdingiz? Qaysi bolaga? O'g'ini ko'zoynak taqqancha. O'g'ini bolagami? Aha. Jahon tarixi ensiklopediyasini. Noyob kitobga o'xshaydi. Voy. Juda noyob. Aha. Juda ham noyob. Yo'q, qo'sh. U bizning kutubxonamizda bitta bor xolos. Voy, rosta. Ha, rostdan? Aha. Unga talabalar, o'qituvchilar bir oylab navbatga turishadi. Ana. Men aytdim. Nima aytdingiz? Nima dedim? Voy, nima dedingiz? Yo'q, aytdimki. Beroq keling. Nimaga? Yaqinroq keling. Mana. Ana o'sha ko'zoynak taqqan bola. O'sha kitobni bir nechta balolarni yirtib olyapti. Nima? Agar hozir chora ko'rmasangiz, kitobni oxirigacha yirtib tashlash mumkin. Voy, nima yirtadi? Sizni ishingizmi? Sizdan so'rayapman. Hozir kutubxonada hammani oldida meni haydab chiqarishdi. Kitobni ham olib qo'yishdi. Kutubxonaga kirishimni ham taqiqlab qo'yishdi. Juda yaxshi bo'pti-da. Mana endi shaxsiy hayotingga ham vaqt ajratsang bo'ladi. Balki bu sizga kulgulidir, lekin ilmiy ishim nima bo'ladi? Bitira olmasam, himoyaga qanday chiqaman? Ilmiy ishing nima bo'lishidan xavotir olasan. Lekin hayoting nima bo'lishi bilan ishing yo'q. Himoyaga ulgurmay qolaman deb joningni jabborga berasan. Lekin baxtli bo'lishdan, o'z juftingni topishdan kech qolayotganing haqida o'ylab ham ko'rmaysan. Kutubxonadagi birgina kitobni atigi yarim soat o'qish uchun bir oylab kutayotganingni og'ir mashaqqat bilan pesh qilasan. Lekin ota-onang seni baxtingni, rohatingni ko'raman deb 25 yildan beri intiq kutayotgani seni qiziqtirmaydi. Nima qilay? Ilmiy ishimni to'xtataymi? Ilmiy rahbarimga borib himoyaga bormayman deb aytaymi? Ha? Yo'q. Ilmiy ishingni davom ettir. Rahbaringga ham imtihonga kelamanda. Lekin sen uchun umrini, yoshligini bag'ishlab aytgan onangni ham unutma. Qaragan chog'imda suyanchig'im bo'ladi deb ko'z tikib turgan otangni ham unutma. Qoyil, muqaqar unda biron yigit desam uchiga chiqqan gipnoz ekan-ku. Meni ham yuragim ezilib ketdi. O'g'lim bu gaplardan keyin aniq uylanvorsa kerak. Aniq. Qo'y. Qalay pocha, bopladimmi? Gap yo'q lekin, qo'yilma, qo'r. Voy, xolayni ko'nini ham buzdi. Mana yig'lab. Pocha, va'dangiz o'z kuchida. Qaytmaysiz? Voy, qahor ukam, gap bitta. Agar Shokir bolamni ko'ndirsang, to'yni tezlashtirib bersang, va'dam ustida turmasam, voy, shukr ismimni bukur qo'yaman. Mana, xolay, Durdona ismini qahramon qo'yadi. Hazirli ham olasiz deb pocha. Ha, endi nima deysan endi, xursandmi? Mayli, ana. Kelyaptimi? Jiddiroq bo'l. Professor is kelyapti. Popkasini qo'ltiqlab, gaplashingchi. Keyin telefon qilaman. Xo'pmi? Xo'p, mayli. Uni senga? Ha, xo'p. Seni xudoga topshirdim. Bo'pti. Xo'p, qolma. Siz haqsiz, Qahor aka.
iltimos menga yordam bering. Qanaqa qilib men senga yordam berishim mumkin? Bilmadim. Hali menga kuyov jo'ra bo'ling. E? Abu boshqa gap. Roziman. Faqat bitta shartim bor. Qanaqa shart? Ust boshingni men aytganday qilib o'zgartiramiz. Ust boshimga nima qildi? 80-yinchi yillarda odamlar mana shunaqa kiyinishgan. Turishingni qara. Hozir 2015-yil yil uka. Xavotir og'a. Men o'zim seni shunaqangi stilli bola qilib qo'yaman. Tushundingmi? Qizlar ko'rganda. Tirjayman. Sinalgan sut. O'zimdan qiyos. Qaqoraga shu kiyimlarni kiymasdan uylansam nima bo'ladi? Seni mana u kiyimlaringda, eski kiyimlaringda bironta qiz ko'rsa, ikki dunyoda tegmaydi. Shuni bilib ol. Tushunmadim. Tegadigan qiz meni kiyimimga qarab tegadimi? O'zimga qarab tegsin. Kiyimingga qarab kutib oladi. Yuragingga qarab kuzatadi. Yuraging 2015-yilda kim ish qilib, yo'yanga olib bering uni ham. Kimimi gapirsangiz gapiring. Yuragimga tilt tekkizmang. Qo'y. Jay eski odamda shu Shokir. G'ururi ham bor. Voy, to'xta. Yaxshimisan? Rahmat. Yur, uyingga kuzatib qo'yaman. Yo'q, yo'q, o'zim ketib boraman, rahmat. Xohlasang, mahallaning boshigacha kuzatib qo'yaman, agar yo'q demasang. Yo'q, yo'q, xohlamayman. Jamshid, senga necha marta aytishim mumkin? Menga unaqa narsalar to'g'ri kelmaydi.
kursdosh sifatida. Sen bilan bitta institutda o'qiymiz, to'g'ri? Lekin bu degani har kuni seni mashinangga chiqishim kerak degani emas-ku, to'g'rimi? Ha, aytgancha. Yana bir ma'lumot yetib o'tishim kerak senga. Yana qanaqa ma'lumot? Meni to'yim bo'lyapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Kina, yaxshimisiz? Kel. Yaxshi o'tiribsizmi? Hamma yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisizlar? Uydagilar, dadajon, oyijonlar hammasi yaxshi yuribdimi? Rahmat, o'zingiz, oyijoningiz, dadajoningiz hammalari yaxshi yuribdimi? Rahmat, o'zingiz o'qishlar bilan, ishlar bilan charchamaysiz. Stop. Hamma yaxshi yuribdi. Yaxshi yashayapti. Endi shuni uzundan uzoq qilib so'rash shartmi? Odatda. Voy, odatingizdan sizni. Hamma odatlaringizni yaxshi ko'raman-u. Endi shunisini qilmay qo'ya qoling, onasi. Xo'p. Ha? Men yo'g'imda qayoqqa yasan oldingiz, ha? Qayoqqa ketmoqchisiz? Ishingizda yo'qmi? Bugun bo'lajak qizalog'imizni tekshirtirgani shifokorga borishim kerak edi. Ha, esimdan chiqdi-ku meni. Sizni yana bir narsa esingizdan chiqdi. Voy, nima meni esimdan chiqdi? Tashqarida xolavachchis qop ketdi. Voy. Ani shuni vaqtli ro'y etmaysan? O'zingiz aytgani qo'ymadingiz-ku? Bor ishini qil. Ha. Assalomu alaykum. Qatuv kerak emas. Qatuv? Nima qilib turibsan bu yerda? Kir ichkariga, Shokir. Odamni qon qildik-ku. Men qayerdan biri er-xotin o'zaro gapinglar bor deb o'ylabman. Sendan bekitadigan hech qanaqa sirimiz yo'q. Kir ichkariga. To'g'rimi onasi? To'g'ri. Sizlar bemalol kirib turinglar, men hozir ovqat sizaman. Yo'q, yo'q, yo'q. Bizning qornimiz to'q. Ovqatlanib kelganmiz. Sen bemalol doktorga borib, qizalog'imizni tekshirtirib kel. Ungacha biz Shokir bilan maslahatli ishlarimiz bor. Hech bo'lmasa choy damlab bering. Kerak, gaz suv ichib keldik. Parkka aylanib kelganda. Yoz. Rahmatli amakimmi? Ulfatlarini ham yoz. Ular 12 bo'lsa, ayollari bilan kelsa 24 ta bo'lar ekan, yoz. Voy voy. Namuncha? Rahmatli amakingiz ulfatlariga nima bor? Joy yetmaydi-ku bunaqada. Voy xotin, sizni tog'alaringizni ulfatlari, tog'alaringizni amakalaringizni, pochchalaringizni, sinfdoshlaringizni chaqirsangiz mayli ekanda, meni amakimning ulfatlarini chaqirganda joy yetmasdan qoladimi? Ha, meni tog'am sizga pochcha bo'ladi-ku, dadasi. A nima qitta pochcha bo'lsa, nima? Qoyil qilib meni to'yga chaqirib qo'yuvmidi? Esizdan chiqib qopti. O'tgan safar kenjalarini uylantirganda uyimizga kelib, aytib ketgan ikkalamiz yetalashib borganmiz, esingizda yo'qmi? Boromidik? Ha? Na! Esimdan chiqib qopti. To'g'ri-to'g'ri, lekin u payt menga pochcha emas, senga tog'a bo'lardi. Birinchidan, ikkinchidan men u payt safarga ketib qolgan edim, to'yga sen borgansan, men bora olmaganman. Shuning uchun hammani yoz. Sinfdoshlarimni ham yoz. Mana hozir xo'p, Ibrohim, Bahro, Mahmud, Ablaz, Farhod, Botir, Xalil. O'zim restoranda bor, yo'q, 400 ta joy bor, dadasi, 400 ta. Yo'q, qanaqa qilib yetkazamiz buncha joyni? Siz sinfdosh ayollaringiz kelsa mayling-ku, meni sinfdoshlarim kelsa bo'lmaydi, ha? Ha? Siz sinfdosh ayollaringiz bitta o'z kelsa ham mayling ekan. Dukonasini yetalab keladi, kelinini, jiyanini, hamsoyasini yetalab kelganda tag'im g'ibatini ham qilib ketishadi. Yo'q, meni sinfdoshlarim, gap o'rtoqlarim-ku, dadasi. Ha, dasturxonni noz ne'matlarga to'ldirgan ham mana shu gap dugonalarim-ku, sinfdoshlarim bo'lishadi, ha? Esingizda yo'qmi? Hammasi sinfdoshlaringiz qilib kelganda. Esingizda yo'qmi? Favqulodda 5 million pul kerak bo'lib qolganda, a? Navbatim kelmasa ham mana shu sinfdoshlarim yig'ib yurdi-ku, jaro-jaro pulni. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Hammasini siz qilib yuribsiz, biz xolodamiz. Biz xavo hech nima qilmadik. Siz bolalar dunyoga kelishdingiz. Meni sinfdoshlarim keladi. Bilganingni qil. Kimni chaqirsang, o'zing chaqir. Tushundingmi? Menga baribir. Ha. Xullas,
ertaga uchrashuv. Sen bilan men mana shu uchrashuvga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Uchrashuv imtihonmidi, tayyorgarlik ko'rgani? Hay. Sen bilmaysan-da. Uchrashish, uylanish erkak kishi uchun qay darajada imtihonligini tasavvur ham qila olmaysan. Tushunyapsanmi? Qayodan ham tushunarding? Xo'p, men nima qilishim kerak? Senmi? Sen hech narsa qilmaysan. Sen shunchaki tasavvur qilasan. Tasavvur qil, bu meni uyim emas, istirohat bog'i. Mana u stol bo'lsa, sen uylanmoqchi bo'lgan qiz. Ismi nima edi? Dildora. Aha. Dildora. Tasavvuringda mana shu Dildorani ko'nglini olasan. Qani. Uyizi istirohat bog'i deyish mumkin. Aha. Stolni iloji yo'q. Namuncha bunaqa ezma bo'lasan-a? Nimaga qalcha bo'lasan? Bo'pti. Men senga yordam beraman. Qanday? Vaqtinchalik Dildorani vazifasini o'tab turaman. Ey kulma. Kuydirgan kallaga o'xshab. Men sen uchun jonimni jaborga berib kurashyapman. Tirjay ishingni qara. Turolingdan. Bor chiq koridorga. Chiq koridorga. Xo'p. Qo'lingga bu narsani gul qilib ko'tarib olgin. Xo'p. Men Dildora bo'lib turaman. Bo'ldi, bo'ldi, kulmayman. Kitirib qo'ymadimi Qahxoraxon? Yo'q, Dildoraxon. Yo. Voy. Nima bu? Gul? O'zingiz aytdingiz-ku, bir nimani gul qilib ko'tarib olgan deb. To'g'ri. Men senga biror narsani gul qilib ko'tarib olgan dedim. 2 kere 2 necha? 4. To'g'ri. Kalla ishlayapti-ku. Ha? Lekin men senga supurgini gul qilib ko'tarib olgin deganim yo'q-ku. To'g'rimi? Kallangni ishlatsang-chi, Shokir. Bor boshqa takir. Haligi emas. Uf. Qo'ymadimi Dildoraxon? Voy. Qichqisi yo'q, Shokir aka. Eng muhimi keldingiz-ku. Namuncha kulaverasan sana. O'g'il bola ham shunaqa bo'lar bo'lmasga kulaveradimi? Jahlingiz chiqmasin, Qahxor aka. O'zingiz tashqaridan ko'rsangiz ham kulaverardingiz. O'xshatolmayapmanmi? O'xshatyapsiz. Lekin siz Dildora emassiz-ku, Qahxor akasiz. Bu yoqqa kel. O'tir. Hozir men xuddi Dildoradagi bo'lib chiqaman. Ko'ramiz qanaqa bahona topar ekansan. Tushundingmi? Xo'p. Nima qilamiz? Qo'lmasar chekinmay.
chiqdi endi. Boya bo'lajak qudam bilan gaplashgandim. Kuyov bola boshqacharoq tayyorgarlik ko'rayotgan ekan. Zora bu safar ko'nglini olsa. Boshqacharoq tayyorgarlik ko'rarmiz. Qanaqa hunar ko'rsatar ekan? O'zi ham so'ragan baqlajonga o'xshaydi. Nimaga? So'ragan baqlajonga turadi. Yo'q, ishonavering. Yaxshiroq hunar ko'rsatsinda. Bo'ldi, boravering kennay. Ishlaringizni qilavering. Yaxshilab gaplashyapman. Men kelishga urinishga harakat qilaman. Oy, qachon kelding dadasi? Yo'q, onasi. Ancha bo'ldi. Bir yo'talib-potalib kelmabsiz-da, onajonisi? Maslahatli ishingiz shumi hali? Yo, sen notor tushunma. Biz haligi Shokir bilan o'sha gap shundaki, bu menga men Shokirga haligi nimalar deyapman o'zi? Xullas, tushuntirib ovora bo'lmang. Hammasini tushundim. Nima qilib tursan? Nima qilay? Bor ket bu yerdan. Sur. Kenayim. Kenayimga o'zim tushuntiraman. Qolgan gaplar ertaga gaplashamiz. Sur. Lalaymiyor. Zamira. Zamira. Namuncha tez o'rningdan turasan? Nima hamma qo'lingni ber turib olay. Nima qilyapsiz bu yerda? Seni olinga keluvdim, bo'l. O't aka meni urib yubordingiz, mamma. Urib yubordingiz. Yerga beraman deb. Qon bosimim oshadigan bo'lib qoldi. Kelib qotir. Gap bor. Nima ketinchlikmi? Ertaga uchrashuvga chiqasan. Kelishmadimi? Yo'q. Yaxshi. Xo'p. Qalay, dedim chakimasa? Ha? Sal bachkanaroq. Oddiyrog'ini olsangiz bo'lardi. Yana boshladingmi? Sen menga kuyov jo'ra bo'ling dedingmi? Ha, bo'ldi deb aytganlarimni qil. Nima qilasan gap ko'paytirib? Xo'p. Gap bundoq. Qiz kelsa, gulni berib yubor. Xo'p. Avval mulozamat ko'rsat. Keyin nim tabassum bilan salom alik qilasan. Tushundingmi? Hamma gaplaring esingda? Ha, qaytaramiz. Ma. Dildora bo'lib turaman, bor. Ke. Ha.
Vay, assalomu alaykum. Bugun avvalgidan ham go'zalsiz. Garchi go'zalligingiz oldida hech narsa bo'lmasa ham ushbu gullarni qabul qilgaysiz. Nima qilyapsan? G'azal o'qiyapsanmi? Yo'q. Nimaga bo'lmasa ammamni buzog'iga o'xshab cho'zilasan. Bu erkakka o'xshab tik turib, nim tabassum bilan bugun har galgidan ham go'zalsiz. Chiroyli bo'lib ketibsiz, Dildoraxon. De, shil qaytib oyog'ing tagiga yiqilmaydimi? Xo'p. Bor boshqa takki. Xo'p. Xo'p, xo'p, yurma. Xo'p. Dadasi, tirikchilikni qilavering. Bo'shaganimizdan keyin qo'ng'iroq qilamiz. Shu yerda kutib o'tiraman. Tushunarlimi? Kutib o'tiraman. Ha, xo'p, o'zingiz. Sen nima? Tirikchilik qilib keling deb o'zingni uzoqlashtirmoqchimisan? Yo'q, dadasi. Keni, xotin, bu yoshlarni orasiga aralashavermagin. Moshxo'rdagi qatiq bo'lib. Kulma. Xo'p. Moshxo'rdagi kim keldi? Olib kelaman qaymog'im. Voy. Qaymoqchi. Yo moshxo'rdi yo qaymoq. Moshxo'rda. Bo'pti, olib kelaman. Ko'p kulma. Xo'p. Voy, assalomu alaykum. Bugun avvalgidan ham go'zalsiz. Rahmat. Garchi go'zalligingiz oldida hech narsa bo'lmasa ham ushbu go'zal gulni qabul qiling. Voy. Ovora bo'psiz de, Shokir aka. Sizga menga sizni gulingiz emas, o'zingiz, ko'zingiz kerak. Sevgi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz repetitsiya qilayotgandik. Ha. Haligi tayyorgarlik ko'rayotgandik uchrashuvga. Aha, ish qilim notor uchun qolmadinglar? A, yaxshi. Unda yaxshi. Yaxshi. Mayli bo'lmasa, opajon, biz yoshlarni yolg'iz qoldiraylik. Mayli, mayli. Biz toza havoda aylanib kelamiz. Ha, mayli. Ammo to'xting. Hozir kelamiz. Dildoraxon, haligi bilasizmi? Ochig'ini aytganda, siz avvalgidan ham semirib ketibsiz. Nima? Yo, haligi men boshqa gap aytmoqchi edim. Negadir og'zimdan lop etib chiqib ketdi. Siz mana shu gaplarni gapirgan uchrashuvga chaqirdingizmi meni? Uchrashuvga sizni men emas, oyim chaqirdilar. Aa, oy chaqirdilarmi? Shunga chiqdingizmi? Yo'q, haligi nima deyapman o'zi? Bilasizmi, men chaqirdim uchrashuvga. Hayajonlanganimdan nima deyotganimni bilmayapman. Xullas, mana bu gul sizga. Pishirib ye gulingni. Dildoraxon, siz meni noto'g'ri tushunyapsiz. To'g'ri tushunib turibman hammasini. Boshqa ketimdan yurmang, xo'pmi? Foydasi yo'q. Suvchi ham joyat vurmang hadib. Foydasi bo'lib qolar. To'xtang, iltimos. To'xtang endi, iltimos. Ko'proq u hayajonlanadi. O'shanga unga dildora o'rnida dildora bo'lib turganman. Endi tushundingizmi? Ha, tushundim. Shunaqa bo'lib qoldi. Men bo'lsam sizni haligi noto'g'ri tushunibman. Menda bir taklif bor. Ha. Agar qarshi bo'lmasangiz, yoshlar bir-biri bilan gaplashib olguncha, mana shu shinamgina kafega kirib, ikkalamiz bitta muzqaymoq yeb tursak. Voy, mayli. O'zi anchadan beri muzqaymoq yegim kelib turibdi. Topmanda unda? Topdim. Yaxshi, marhamat. Namuncha tez yurasiz, o'pkam to'lib ketdi axir. Kim sizga orqamdan yurgin deyapti? O'z baxtimni orqasidan yursam yuribman-da. Siz o'z baxtingiz orqasidan yurayotgan bo'lsangiz, men baxtsizligimdan qochyapman. Sizni sovuq desam, gaplaringiz ham sovuq ekan. Kim sovuq? Siz sovuqsiz. Agarda men sovuq bo'lsam, siz g'irt maymun, chuvalchingsiz, tushundingizmi? Unda siz chuvalching maymunning xotinisiz. Nima? Ha. Sizchi? Surbet, bezbet ekansiz. Tuflamasdan gapiring, iltimos. Kim tufladi? Bu nima qilganingiz? Og'riyapti. Bas, tiling. Ey! O'g'il bolaga shunaqa muomala qiladimi? Makaka, chigirtka. G'arbiy tomonga yordam kerak. Bir kunduzi bir yosh qizni tunashmoqchi. Qaytaraman, g'arbiy tomonga yordam kerak. Ali, boshingda qolsin. Voy!
Shokir shunga o'xshagan hangomalar tiqilib yotibdi. Lekin ko'ngli toza bo'la. O'qimishli. Soddaligi bor xolos. Kiyoyingiz bo'lgandan keyin o'zingiz ham yaxshi ko'p qolasiz. Sevib qolasiz. Ketaver, hech narsa yemaymiz, qornimiz to'q, biz qaymayapmiz. Kim bu? Bubulama kim bu? Bubulama menga chiyaning bahonasida o'zing ham uchishuvga chiqqanmiding, a? Yana o'sha uchun boring menga tirichilik qiling deganmiding, a? Mashhur deyman degandingku. Marushni ishingni aytganingda o'zim ham oberardim marushningni. Okay. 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 Kenoyim bekorga xafa qilyapsiz. Biz yoshlar gaplashib olguncha haligi muzqaymoq yeb turuvdik. Muzqaymoq yeb turdinglarmi? Mana senga muzqaymoq, tushundingmi? Mana. Bunisi bekor bo'ldi aka. Ana endi o'zingizdan ko'ring. Voy olifta, sen o'zingdan ko'r. Voy, voy. Bormisan uka? Ey qara. Ke uka, xafa bo'lma uka. Endi erkakchilik. Men qara uka. Men o'rnimda bo'lganingda sen shuna qilarding-ku, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Hech qisi yo'q aka. O'ldirib qo'ymaganingizga ham shukr. Mana shunda turaveramizmi? Ay, yoshlarni olib chiqish kerak ichkaridan. Sen shu yerda tur. Qahor bilan kirib chiqamiz. Uka. Kulma. Kulma dedim. Yetdik. Kulma. Yuri. Voy Gildora. Voy, yaxshimisan? Hech qayeringga hech narsa bo'lmadimi? Ammo, vahima qilib yurmang. Yig'lama. Yig'lama. What? Sanma. Sopa yeb. Qahor aka, keldingizmi? Endi nima bo'ladi? Ko'pi kunduz kuni qizga hujum qilganing uchun seni qamashadi. 8 yilga. 8 yil. Ermish, nima bo'ladi? Voy. Qanaqa bo'lasan o'zi? Ota-onam nima bo'ladi? Xotinim nima bo'ladi? To'yim nima bo'ladi? Deb so'rabsanmi? Ular nima bo'ladi? Balo bo'ladi, battar bo'ladi. Hozir tushuntirish xati yozasan. Keyin qo'yib yuborishadi. Tushundingmi? Rahmat sizga. Qorning ochmi? 5 soatdan beri o'tiribman, ochadi-da. Sen tashqariga chiqqin. Mana sen bilan endi boshqacha gaplashaman. Rostdan ham qornim ochganga o'xshaydi. Ke, jiyaningizmi bu? Jiyaningiz? Unaqa bo'lsa tushuntirib qo'ying. Qiz bolaga bunaqa muomala qilish yaxshi emas. Tushunarlimi? Tushunarli, rahmat aka. Sog' bo'ling. Qahor aka, to'xtang, to'xtang. Shoshmang. Qahor aka, gaplashib olaylik.
nimani gaplashasan? Ha? Nimani gaplashasan? Sen bilan gaplashadigan umuman gapim yo'q. Tushundingmi? Dildora senga tegishli yo'lda tursin. Endi basharingga qayrilib ham qaramaydi. To'g'ri qiladi. To'g'ri to'g'ri qiladi. Sen bilan yashagan odam o'ziga do'zax sotib olganday gap. Turishingni qara. Nima qilaman shunchalik? Ha? Nima qilaman? Hech narsa qilmagansan. Hech narsa qilmagansan. Nega uchrashuvga chiqqan qizni basharasiga tupurib gapirasan? Ha? Kechirasiz, siz sal avvalgidan semirib ketsiz. Men aytdimmi bu gapni? Men aytdimmi? Hayajonlanganimdan gapirdim-da. Nima, men sizga 1-2 marta qizlar bilan gaplashib yuribmanmi? Siz ham shartni o'zimni tashlab ketdingiz. Yonimda bo'lsangiz bunaqa bo'lmasdi. Ey, menga qara. Qachongacha men seni yoningda yurishim kerak? Ha? To'g'ri, kuyov jo'raman, yoningda bo'lishim kerak. Lekin bu degani sen o'rningga uylanaman degani emas-ku. Kuyov sensan. Tushunyapsanmi? Kuyov sensan. Kostyum shim kiygan, tufli kiygan, galstuk taqqan kuyov bu sensan. Ey, bilganingni qil. O'zingga boshqa kuyov jo'ra top. Tushundingmi? Men ketdim. Landaur. Landaur men emas. Sizsiz. Men sizga o'xshab, boshqa kishimni yarmida tashlab ketmayman. Qo'rqoq. Ha? Yaxshi. Qasanglar. Tilingiz chiqib qoptimi? Tilginangiz chiqib qoptimi? Ha? Baqirishingizga qaraganda hali g'ururingiz bor shekilli, ha? Ha? Yaxshi. Hozircha Dildor bilan uchrashuvni yig'ishtirib turamiz. Undan oldin qizlar bilan qanday gaplash kerakligini men senga o'rgatib qo'yaman. Tushundingmi? Boshqasiga tegib. Tegmaydi boshqasiga. Ketdik. Qayoqqa? Qizlarni oldiga qayoqqa bo'lardi? 1 soatdan keyin men uyim tagidagi kafeda uchrashamiz. Tushundingmi? Ha? Lapashang. So, xot beyapsizmi? Restoran-ku bu. Qizlar bilan shu yerda tanishamizmi? Ha? Ha? Nima sen hammomga boramiz deb o'ylamading? Namuncha qovo tumshuq qilasan? Hazillashdimmi? Hazil emas bu. Ustimdan kulish. Bo'pti, bo'pti. Plastikimizda pulimiz bormi? Ha? Qancha? 500 mingdan ko'p. O? Yo'q. Ha? Zo'r-ku? Bugun bir vasa qilar ekamiz-da, ya? Yaxshi. Demak, o'g'ini qizlarni ko'ryapsan? O'sha tomonga o'tiramiz. O'rgatganimdek yo'q. Tushundingmi? Tirjayamiz, ha? Ketdik. Qizim, men dadangman. Ikki og'iz gapim bor edi. Qizim, men onangman. Men esa ammangman. Hech narsani hal qila olmayman. Yuragimni ochishga haqqim yo'q. Dadasi, qo'ying endi. Tegmayman desa majburlay olmaysiz-ku. Siz gapingizdan chiqmasdan 2 marta uchrashuvga chiqdimi? Chiqdimi? A? Chiqdi. A? Endi o'z holiga qo'ying. Ey.
Men qizimga yomonlikni ravo ko'ryapmanmi, a? Yo'q. Shu bola yomon bo'lganda qizimga ravo ko'rarmidim? Hozirgi paytda yaxshi bolani topish anqovni urug'ini topishdan ham mushkul bo'lib qoldi, men sizlarga aytsam. To'g'ri. O'z holiga qo'ymish. Birorta mishqi qizimizni boshini aylantirib qo'ysa nima bo'ladi? Xudo saqlasin. Ana unda ko'rasan. Endi o'zing pishirgan oshni o'zing yeysan. Ha. Sen ham qo'shilib ye. Voy, super. Osh deganingizga osh yegim kelib ketdi, aka. Aka iz turgan bitganlari shu. Birorta yaxshi ish qilsalar, natijasi zo'r bo'lsa, voy, men qildim, faqat men qildim deydilar. Agarda birorta mundaro ish bo'lsa, natijasi yomon bo'lsa, men qilgan bo'laman. Voy, xafa bo'lmang, kennayjon. Erkaklar hammasi shu. Mana kuyoviz ham xuddi shu. Voy, boya aytib berdi bu nima qilganini. Bolani rosa qo'rqitsizlardi. Voy, qo'rqitishi shu yerda tursin, o'ldirib qo'ya qolay dedi, bildingizmi? Voy, bu bunga yopishgan, bunisi bunga yopishgan. Erim nimaga qarading dedi, u qaramadim dedi. Voy, o'rtada men sarson. Erim rashk qilganini ko'rib, shunaqangi semirib ketyapman. Lekin shunaqa sevindim, kennay. Shunaqa sevindim. Akam ham sizni rashk qilib turadilarmi? Ha, rashk qiladilar. Lekin sizlarga hech qarmaydilar. Voy, rashk qilib tursinlar, yoqar ekan ayol kishiga. Rosa-ya. Menga qarang, yuring ichkariga, qolganini gaplashamiz. Andi yo'lda ketayotganimizda qiziq bir voqea bo'lgan. Yo'q, rostami, kennay? Алло. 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 Неге телефоныңды алмыйсың? 2 сағаттан бері телефон қылыпмын. Алло, естіпсің бе, Дилдор? Алло. Кәпір, жим тұрма, Дилдор. Менің ниетім жидди. Хоп десең, ертеге үйіңе сөйтіп барама. Ишара қылсаң болды. Алло. Естіпсің бе, Дилдор? Алло. Алло, Дилдор, мен сені сөйлеймін. Kattakon rahmat. Ağzımız ham zerikib o'tirdik. Yo'q. Hozi restoranga ikki dugona kelmasligi kerak ekan. Yaxshiyamki sizlarni uchratdik. Umid qilamizki, sizlar bizani zeriktirib qo'ymaysizlar. Albatta, albatta. Hali biz bilan o'tirganingizlarni anchagacha xursand bo'lib eslaysiz. O'rtog'ingiz juda ham jiddiy ekanlarmi? Nima deysiz, Qahor aka? Voy. Men nima dedim? Men nima dedim? Ko'rdinglarmi, bu hazilkash. Shunaqa jiddiy o'tirgani bilan aslida juda xushchaqchaq va sho'x yigit. Ko'ramiz. Ha. Ko'rasiz. Hali ayniqsa raqs tushdi. Shunaqangi qiyoradiki, to'g'rimi shakil? O. Men ham raqsga tushishni juda ham yoqtiraman. Yo'q-a? O, zo'r-ku. Unda nima qilib o'tiramiz? Bo'lmasa raqsdan boshlab qo'ya qolaylik. Ha, mayli.
bo'lsa bo'ladimi? Ay, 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 ay. Shunaqa ham uyatsiz bo'lasizmi? Voy, nega yolg'on gapirasiz? O'zingiz meni stolingizga taklif qilib, g'irt bo'yicha olib olaman deb, yaqinda xotinim olamdan o'tdi deganmisiz-ku? Samira, ishonma bunga, bu pul undirmoqchi. A? O'zi kelib, haligi bo'yniga osilib oldi. Mana qara, ana, ana, qara, bori chiqib keting. Uyatsiz ekansiz. Kim bu? Xotinim. Xotinim o'ldi degandingiz-ku? Arvohim. Arvoh? Endi nima qilamiz, Qahhor aka? Hech narsa. Sen xotinimni bilmaysan. U endi men bilan ajrashadi. Bolam yetim bo'lib qoladi. Men bo'lsa alamimdan ichaman. İçim, içim. Alkış mı kulağıma? O dövleden non gidip pul sorabilirim ben. Ki kim dursa ki telefon kılıp ana o kahor olup kaptı değil. Sen bu se kaç kahor değilse. Ana o alkış kahor balkı uşu olup kaptı değil. O'shanda sen ko'ziga yosh olasan. To'yib, to'yib yig'laysan shu aka. Yig'lama. Yig'lama ukajon. Peshonada borini ko'ramiz-da endi. Hech bo'lmaganda haqqimga tilovat qilib turarsan. Meni topdingiz. Keyingi nima deyishganligini topdim. Lekin seni yordaming kerak bo'ladi, Shokir. Mana endi kuyov jo'ralik qiladigan payti keldi seni. Roziman. Nima dey, nima qilishim kerak? Xullas, bunday qilamiz. Xullas, gapning dallosi shuki erizi 3-4 kunlik umri qolgan. Nima? Qahhor aka sizga aytishga beti chidamadi. Buni ayta olmadi. Shuning uchun ham hayotini so'ngida kimgadir yordam bermoqchi bo'ldi. O'shanga ham meni tanladi. Bilasiz, anchadan beri uylana olmay qiynalyapman. Qizlar bilan aslo gaplasha olmayman. Shuning uchun ham restoranga meni deb bordilar. Bor gap shu. Hozir qayerdalar? Sizlar ilk marotaba uchrashgan joydalar.
oxiri shu narsani o'ylab topibsizdi. Qo'rqib ketdim-da, jonim. Boshqa qaytarilmaydi degan umiddaman. Soz beraman. Ishondim. Nodir o'zi akasiga qizimni bera olmayman dedi. Gaplashgisi ham kelmadi men bilan. Meni ham boshim qotib qoldi dadasi. Buni yuzi nima qilish kerak, hayronman. Qovurib yeyish kerak buni. Qovurib yeyish kerak. Ana, professoringiz keldi. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Professor, keling, niyatingizga yetdingizmi? Ha? Endi u qiz sizga tegmaydi, bolam. Tegmaydi. Shaxsan otasini o'zi gapirdi menga bu gapni. Ha? Sen uchun na otani, na onani hurmati bor. Gapir. Ha? Men uchun ota-onaning qadri juda ham baland dedi. Shuning uchun ham o'zimni majburlab o'zimga qandaydir notanish bo'lgan odamning qiyofasiga kirishga rozi bo'ldim. Kim uchun? Siz uchun, onam uchun. Xuddi kinoda ssenariy oldindan yozilgandek. Meni hayotim ham oldindan hal qilib qo'yilgan. Aktyorlarga ku, improvizatsiya qilish uchun imkon bordir. Ammo menga bunday baxt nasib etmagan. Bolaligimdan men uchun hamma narsani sizlar hal qilgansizlar. Popkamning rangi-yu, ruchkamning qanaqaligini ham. Har yili maktab almashtiraman. Endi do'st topdim deganimda yana boshqa maktab. O'qidi deylar. O'qidim. Kitobdan bosh ko'targanim yo'q. Shunday bo'lishini o'zingizlar xohladinglar. Nega endi birdan o'zgarishimni xohlab qoldinglar? Dada, rahmatli buvimdan eshitganman ko'p. Oyimga o'zingiz sevib uylangansiz. Nega endi menga shunday imkoniyatni bermayapsizlar? Men o'zimga emas, Dildoraga rahmim keladi. Assalomu alaykum. Qahor aka. Va alaykum assalom. Bu nima ko'rinish? Bu menman. Kecha kim eding? Kecha. Kecha siz yasagan qo'g'irchoq. Oddiy bir haykal edim. Bugun esa o'zimman. Nima bo'lganda ham sizga katta rahmat. Sababi siz tufayli juda katta narsani tushunib yetdim. Inson kim uchundir, nima uchundir o'zgarishi, o'zligini unutishi bu yaxshilikka olib kelmas ekan. Asling kabi ko'rin, yo ko'ringaning kabi bo'l demoqchisan-da? Ha. To'g'ri qilasan. Sen ham meni kechir. Arzimagan pulni deb seni hayotingga aqlsiz aralashib qo'ydim. Pulni deb? Dadam menga senga kuyov jo'ra bo'lishim, seni uylantirib qo'yishim uchun xullas endi bu gaplarning foydasi yo'q. To'g'ri qilasan. Sen tanlagan qiz o'z holincha, mana shu ko'rinishincha sevib qolsin. Mayli, men boray. Kelinoyinga gilos olib borishim kerak. Tushunasan-ku? Yo'q, bo'lib ketmang. Aha, to'yga sen boraman. Nima deganingiz? Axir siz kuyov jo'ramsiz-ku? Mayli. Xo'p. Kedevga salom ayting. Bo'pti. O'zingni ehtiyot qil, kuyov bola. Xo'p. To'yda ko'rishguncha, kuyov jo'ra. Dildor. Yaxshimisan? Men sendan uzr so'ragani keldim. Uzr? Nimaga? Menda ko'ngling yo'qligini bilsam ham, yaqinda to'ying bo'layotganini bilib turib ham ortingdan yurardim. Faqat o'zimni o'ylab seni ko'p xavotirga qo'ydim. Bugundan boshlab seni tinch qo'yaman. Faqat meni kechirsang bo'ldi. Keyin senga baxt tilayman. Jamshid.
Haligi. Hech bo'lmasa ko'chamni boshigacha kuzatib qo'ya olmaysizmi? Umringni oxirigacha kuzatib qo'ysam-chi? Ota-onam nima desalar shu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasiz, menga tarix kitobini zudlik bilan bera olmaysizmi? U kitob band. Band? Menga hoziroq kerak edi. Bu kutubxona, singlim. Iloji yo'q. Kechirasiz. Kitobni olgan odamdan bir soatga olib tursam bo'lmasmikan? U kitob menga suv bilan havodek zarur edi. Yo'q. U odam hozirgina oldi. Bir soat u yoqda tursin, bir sekundga ham ola olmaysiz. Tushunarlimi? Tushunarli. Rahmat. Arzimaydi. Yaxshi qiz, yaxshi qiz, to'xtang. Sizga O'zbekiston tarixi juda ham zarurmi? Ha. Menga ham zarurdi. Nima qilsak bo'lar ekan? Bilmadim. Nima bo'lsa bo'lar, mana oling. Sizchi? Oling deganda oling, hozir aynib qolishi mumkin. Rahmat. Mayli, rahmat. Bilasizmi, kitobni men o'zim olib ketsam, adolatsizlik bo'ladi. Boshqa iloji yo'q. Ha. Menga ochiqora dars qilish juda yoqadi. Agar xohlasangiz, birga dars qilamiz. Bobur bog'ida. Qayerda? Bobur bog'ida. Ayo. Mayli, siz bemalol, men biramanlarman. Xo'p, rahmat sizga. Arzimaydi. Ha, ha, ha.